Bismillahirrahmanirrahim. Madinaxon degan obunachimizdan, muxlisimizdan kelgan savol. Murod aka, assalomu alaykum. Bilamizki, insonga eng kuchli, g'ayratli inson bo'lsa ham, vaqti kelsa hech narsaga kuch topa olmay qoladi. Ya'ni unga motivatsiya kerakdek bo'ladi. Siz aytingchi, sizda shunday holatga tushsangiz, vaziyatni o'nglab olishingizda motivatsiya nima? Sizning majburiyatlaringiz bo'ladimi yoki kimningdir daldasi yoki kelajakka bo'lgan umidmi? Javob uchun oldindan rahmat, baraka toping. Madinaxon, haqiqatan motivatsiya ko'pchiligimizga kerak. Motivatsiya ajoyib narsa. Bu ilhom, bu g'ayrat, bu kuch, bu qanaqadir bir yaxshi energiya. Motivatsiya bilan biz har qanday ishni qisqa muddat ichida katta ko'rsatkichlar bilan amalga oshirib qo'yganimiz bilmaymiz. Motivatsiyada gap katta. Bilasizmi, motivatsiya to'g'ri ko'tarish uchun haqiqatan mana ko'pchilikda menda ham motivatsiya susayib qoladigan, anavi qanaqadir energiya ketib, qanaqadir quvvat ketganini sezib, ozgina dangasalik tutgani yoki bo'lmasam qiziqishi so'nib qolgani, mana shunaqa kuchsiz so'nish paytlar bo'ladi. Bu tabiiy narsa. Baribir ham shunisi bilan qiziq. Ha, deb qilib yuraversak, juda kuch bilan va zo'rman deb odamlar bir narsa ichib yubdi, ukol qo'yibdi deb o'ylashi mumkin. O'shaning uchun tabiiyki, biz har doim o'sha bir zo'r bo'ladi, bir unaqa bo'ladi. Buni shunisi bilan hayot qiziq. Madinaxon, bilasizmi? Motivatsiyani beradigan ko'p holatlar uchraydi. Bu kuchli stress. Masalanki, biz mana ko'p gapiraman bu narsani, mana odamizlarni yo'qotganimizda, yoshligimizda har xil qiyinchilik, zulmlarga uchraganimizda, bunaqangi anu bir adolatsizlikni ko'rganda odam stressga tushganda ham bor-u. Haligi bilasizlarmi, burchakka siqilgan sichqon yoki kalamushdan mushuk ham qo'rqadi. Yoki qayt teskarisi, mushukni burchakka siqing, sizdan qochayotgan bo'lsa ham, agar qochishga joyi bo'lmasa, portillaydi-da. Odam ham shunaqa. Boradigan joyi bo'lmagandan keyin u portillaydi. Portillaydi-da. O'shaning uchun stress holatlari ham bizani qattiq katta kuchlanishimizga sabab bo'ladi. Bo'ladi yana tuhmat holatlari, adolatsizlik paytlari, chidolmasdan men boshqalar bilan urushmaysiz, boshqalarga borib o'zingizni aybsizligingizni ko'rsatmaysiz. Menda ham bo'ladi. Men ochig'ini aytaman mana shu kunlarda ham Xudoga ming qatla shukr. Ijtimoiy tarmoqlarda bir ko'zim tushib turadi. Men haqimda ham noto'g'ri gaplarni gapirishadi. Har xil bo'xton g'ivo gaplarni u yoqdan bu yoqqa har xil ko'raman. Shular ham menga motivatsiya beradi. Men ular bilan talashib, gap tortishib, men ularga o'zimni haqligimni isbot qilib o'tirmayman, kerak emas. Men undan ko'ra ish bilan ko'rsam, men ustozim Jahongir Abidovich Ortiqxo'jayev ajoyib maslahat berganlar. Sizga noto'g'ri gap, yomon gap gapirish, sizni tuhmat qilishdimi, sizni ayblashdimi, siz haq bo'lsangiz spotlama, sen o'zingni aybsizligingni borib gapirib o'tirma, vaqtingni ketkizma. Ish bilan ko'rsatish kerak deydilar. To'g'ri, biz ham shunaqa. Ish bilan ko'rsatamiz. Haqiqat o'zi bir kun baribir yuzaga chiqadi. Shuning uchun yana masalan, hamma narsani yo'qotganimizda, boradigan joyimiz qolmaganda ham motivatsiya keladi. Motivatsiya keladi filmlar ko'rganimizda. Va anu qiziqtiradigan, kulgili filmlar emas. Ma'nali o'sha internetga ham motivirующий film deb yozsangiz, motivatsiyani oshiradigan kinolar ko'rsangiz ham, men juda ham yaxshi ko'raman kinolarni. Men ochig'ini aytaman, juda ham ko'p kinolarni ko'rmaganman. Faqat bir narsaga erishgan, men hurmat qiladigan insonlar tavsiya bergan kinolarni ko'raman. Juda ham ko'p internetda motivirующий film deb yozsangiz ham chiqadi. O'shalarni ko'ring, o'zi kerak bo'lsa yig'laysiz, o'zi kerak bo'lsa ruhlanib ketasiz. Filmlar ham katta o'zgarishga sabab bo'ladi. Kitoblar yoki bo'lmasam qanaqadir hadis. Katta durish uncha bo'lmasam ma'ruzalarni eshitamiz. Qaysidir hadis sizni to'lqinlantirib yuborib, sizni katta bir o'zgarishlarga sabab bo'lib qolishi mumkin. Yana boshqalarning muvaffaqiyatini ko'rganimizda, internetda kimdir bir narsaga erishganini ko'rsak, yoki bo'lmasam qaysidir do'stingizni bir yutug'ini ko'rsangiz, to'lqinlanib ketasiz.
Shuning uchun bekordan ham ichmaylikki, muvaffaqiyatli insonlarni oldida ko'proq yurgin, ularni hech bo'lmasa kuzatgin, ularni oldiga bora olmasangiz ham, siz ularni yutug'i, siz ularni muvaffaqiyatini, siz ularni hayotdan roziligini ko'rib, siz ham to'lqinlanib, siz ham harakat qilgingiz kelishi boshlaydi. Ko'p endi va eng asosiysi Allohdan so'rash kerak. Allohdan hidoyat so'rash kerak, ilhom so'rash kerak. Kutishni bilish kerak, ya'ni sabr va ishonish kerakki, bu narsa albatta keladi. Men ochig'ini aytaman sizlarga, mana hozir aytib ketaman. Bu videolarni olishimiz uchun biz 3 kun oldin ham tayyorgarlik qilib, hamma narsani to'g'rilab o'tirdik, ilhom kelmadi. Ilhom esa Allohdan. 2 soat o'tirdik. Hech qaysi savol yoqmadi. Nima savolga nima boshlashni, nima qilishni bilmay qoldim. Keyin taqdirmas ekan, ko'rdinglarmi, biz o'zimizcha qilamiz dedi, lekin ilhom kelmadi, ilhom berilmadi. Yo'limiz ochilmadi dedikdi, to'g'ri tushundikdi, kulib-kulib xursand bo'lib hamma narsani yig'ishtirib ketdik. Bugun ham hozir tayyorgarlik ko'rganimizda biz Allohdan ilhom so'radik, g'ayrat so'radik. O'zi g'ayrat bersa, mana ishimiz o'xshaydi, tilimiz aylanadi, fikr mujassam bo'ladi. Shuning uchun so'rashni bilish kerak, kutishni bilish kerak va bunga ishonish kerak. Sog' bo'ling Madinaxon, siz va sizga o'xshagan va hammamizga Alloh har doim hidoyat bersin, har doim kuch-quvvat, ilhom, g'ayrat bersin. Maza qilib bu orzularimiz, niyatlarimiz sari har doim intilib, shukrona hissi bilan yashab yurish nasib qilsin. Sog' bo'ling.